sobiq erim aliment <cultural> to'lamaydi rosa urgan ajrim bo'lib ketyapti yigirma bir million besh yuz yigirma sakkiz ming qarzdorlik nima kerak sizga to'xtang <Aristotle> o'n besh ming dollarga uyini sotib olganman bo'lmagan gap erkak kishi agar mas'uliyatini his qilganda edi bu yerga edibuyerdku unda nimaga bermadingiz pul yo'q bu qarzdorligi to'lamayman assalomu alaykum azizlar oramizdagi odamlar ijtimoiy maishiy tok shousi yana efirda bugungi mavzuyimiz sobiq erim aliment to'lamaydi nima uchun keling mana shu mavzu haqida bugun birga gaplashamiz boshladik ikki yosh qonuniy nikohdan o'tib oila qurayotganda ularni har ikkisi zimmasiga ushbu qo'rg'onning naqadar muqaddasligi uning mustahkamligini ta'minlash vazifasi ayniqsa tug'iladigan farzandlar kelajagi uchun katta mas'uliyat borligini his qilishlari shartdir lekin shunga qaramay turli sabablarga ko'ra judayam ko'plab oilalar buzilib ketmoqda bu ularni ushbu oila bilan bog'liq hamma mas'uliyatdan ham xalos eta olmaydi albatta ko'rsatuvimizning bugungi qahramonlari ham ma'lum bir sabablarga ko'ra ajrashib ketishgan o'rtada esa ona bilan bitta farzand qolgan lekin bugungi kunda ona farzandini otasidan aliment ola olmayapti keling hozir studiyamizga qahramonimizni taklif etamiz va barchasini o'zlaridan batafsil eshitamiz kutib oling qashqarova iqboloy bugungi mehmonimiz ikki ming o'n beshinchi yili qonuniy nikohdan o'tganman ovsinim ikkalasi rol o'ynab turib bolangni berasan bizga emadesam ovsiningni bolasi yo'q dedi sotasan dedi sotasan deadi men sotmayman dedim mayli dedim ikkinchi tug'i birinchi tug'ishimda dedim oyijon dedim men bermaylikda dedim ikkinchi tug'ishimda dedim xoh o'g'il bo'lsin xoh qiz bo'lsin dedim mayli dedim shunday bolasi yo'q ekan nimasiga o'tkazib beraman dedim birinchimda olmang desam sen hali bu yerga kelib olib sen menga o'rgatuvchilik qilyapsanmi dedi deb shart bolamni tortib olib qo'yib o'zimni ko'chaga haydab solib qo'ydi bolamni ko'rsating deganimda uyga olib kirib rosa do'pposlab urgan sen bola kerakmi senga deb sochlarimdan tortib olib rosa urganding keyin olib kirib haligi molxonaga o'xshagan nimasida qop qorongilik xonaga olib kirib qamab qo'ydi keyin tushib qorongilikda o'tiribman bu qaynonam telefon qilib turib o'zimni onamga telefon qilib turib g'ijg'ijlaganini qarangda qarang quda qizingizga kelib kelsangiz yomon yo'lga yurib ketganini ko'rib ko'i kür, ko'rasizda de, ko'rasizda de, deyapti lekin eshikni tagiga turib olgan telefon qilib shunaqa deyapti qiziz yomon yo'lga yurib ketib mana shunaqa ahvolda yo'di men bolasini tortib olib qo'ydim deyapti men baqirdim eshikni og'zida aya aldamang buni gapiga ishonmang aya bu tuhmat bu quruq tuhmat dedim desam keyin ag'dab shu shu ajrashib ketdingiz to'g'rimi nechi yil bo'ldi ajrashganingizga ikki ming o'n yettinchi yili o'n beshinchi oktyabrda alimentga berdim yigirmanchi oktyabrda undirilsin degan sud qarori chiqarilgan majburiy ijro chiqaribdi ikki ming o'n yettinchi yildan boshlab ikki ming yigirma ikkinchi yilgachalik nimasini hisoblovdi yigirma bir million besh yuz yigirma sakkiz ming qarzdorlik bo'ynida madaminni bo'ynida bor ekan bahromni bo'ynida keyin agar mobodo ishlamaydigan bo'lsa ishlamagan erkaklarga sakkiz yuz mingdan undiriladi ish haqqi ishlaydigan nima bo'ladigan bo'lsa besh yuz mingdan to'rt yuz minggacha undiriladi deb yozib jo'natgan qog'oz iyul oyida besh yuz ming to'liq to'lab berdi shuncha yildan beri iyul oyida shuncha yildan beri iyul oyida besh yuz ming to'layaptida avgust oyida ikki yuz ellik ming to'lab qo'yyapti hozir siz oilalisiz adashmasam yana turmushga chiqqansiz farzandingiz bor sobiq turmush o'rtog'ingizchi uylanganmi iqboloy hozirgi turmushingiz bilan baxtlimisiz yaxshi hammasi yaxshi biz hozir ikkinchi tarafni chaqiramiz sobiq turmush o'rtog'ingiz madaminov bahrom marhamat yaxshimisiz bahrom ayolingizni ya'ni sobiq ayolingizni gaplarini eshitdingiz to'g'rimi hozir efir ortida turib xo'sh keling sizdan ham izoh eshitaylik mana bir necha yil bo'libdi farzandingiz qiz farzandingiz olti yarim yoshga kiribdilar lekin orada bergan bo'lsangiz mana yaqinda iyul oyida dedilar adashmasam iyul oyida besh yuz ming beryapti shu yili avgust oyida shu yili ikki yuz ellik ming berib qo'yapti jami yetti yuz ellik ming ekki mana shu kelayotgan paytimda ham plastigii tekshirsam ikki yuz ellik ming yana tashab qo'yibdi shuncha yillik aliment nima uchun yo'q nima uchun to'lamaysiz nima deymiz endi ish muammosi bilan nima qilib turib ish qidiryapman bunga murojaat qilib turib nima qildim o'zim gaplashmadim hozirgi ayolim gaplashdi turmush o'rtog'im nima qilib turib yo'lni ochib bering alimentni quyamiz nima qilamiz deb nima qilundi yo'lni ochmayman qarzdorligi to'lasin dedi to'g'ri qarzdor emas qarzim yo'q olmayman qarzdorman bersam man buni uchun emas bolam uchun beraman albatta imkon bu bilan ajrashib ketibde nima qilgandan keyin orqasidan ikki yil borganman yurgin yashaymiz bo'pti bo'lay bo'lib yashaymiz dedim boshqa qildim qo'limdan kelgancha harakat qildim foydasi bo'lmadi undan keyin oxiri uylandim ikki da, ming mi o'n to'qqizinchi yil hozir xudoga shukur uch farzandim bor o'zim ijarada turaman ishim bo'lsa kunlik gohida dalani ishlari gohida yuz ming topaman gohida uch yuz ming topaman gohida bir hafta o'n kunlab uyda o'tiraman o'n besh sutkaga o'tirib chiqib nima qilganimdan keyin qidirdim topdim bir million oylik o'shanga kirdim nima qildim qarasam bu ro'zg'orim ham yurmayapti bu yog'ini ham olmayapman o'zi sabab nima bo'lgan o'sha vaqtda to'g'rimi qozog'istonda ishlardim qozog'istonda ishlardim kam kelardim to'xtab turdi imkonni qilib olaylik sharoitni qilib olaylik desam ko'nmadi boshqa qilmadi uydagilarni chaqirgan chillani o'sha yerda chiqaraman yaqin yo'l emas farg'ona bilan toshkentni o'rtasi tug'ilgan bolani uch to'rt kunligi olib ketyapti bordim uyga boshqa qildim borib nima qiluvdim yo'q deydi bo'lak bo'lib chiq chiqsang yashaysan bo'pti dedim unisiga ham ko'ndim nima uchun farzandim uchun hammasini hop bahrom qarangda qarangda olti uh, yarim yoshga to'libdi farzandingiz hech borib ko'rdingizmi orada shuncha yillardan beri bordim lekin ko'rolmadim shuni lam qildiki achchiq ustida man uh, tan olaman alimentni bermadim na prins bermadim man achchiq ustida bir emas besh olti marta bordim na bolamni ko'rsatishdi voy borgan yo' na boshqa qilishdboryo' kelib qolar deb to'rtlargacha ishlab turib urushib qolgan taqdirimda hami opa joylarda qilib tortlarni qo'yib bezatib kelib qoladi baribir dadasi baribir urushgan taqdirimda ham qaynotam kelib qolishi mumkin deb kutib ne ko'zlar bilan kutib o'tirganman iaa ekanbirinchidan savolimda sizda ish qanaqa kasbingiz bor nima ish qilasiz siz o'shanaqa kasbga o'rganish uchun harakat qilib nima qilsam imkonim yetmadi o'qishga boshqaga vaqtida nechi yoshdasiz o'ttiz ikki mana o'ttiz ikkiga kiribsiz uchta bolali bo'libsiz uchta bolani boqish uchun mahsulotli bor xudoga shukur yo'q emas shuning uchun siz kunlik ishingiz sizni baqa oladimi yeta oladimi qanaqa kunlik ishga chiqasiz qanaqa hmm. dala ishlari dala ishlari bu buyoqda bir million so'mlik oylikka ishga turasiz shunaqami ishlaysiz yo'q hozir ishlamayman ishlardaman sudda qaror chiqqan o'n yettinchi yil oktyabr oyida chiqqan yigirma beshinchi oktyabrda chiqqan lekin o'n yettinchi oktyabrdan beri mana qancha to'lagan deyaptilar da shunday murojaat etilgan haqiqatdan ham bularni gaplari to'g'ri murojaat etib kelingan mana zangiota tuman bo'limiga majburiy ijroga borganlar majburiy ijro o'n to'qqizinchi yil fevralda xat bergan haqiqatdan ham ijro ishi kelib tushdi bizda ijro ishi mavjud ish yurituvga qaratildi deb javob bergan ikkinchi ishida zangiota tuman prokuraturasiga chiqqanlar endi bu yigirmanchi yil o'n to'qqizinchi fea bir yildan keyin unda yana ko'rsatyaptiki bular yo'qmish qidiruvga berildi deyildi madaniyetni qidirib topish choralari ko'rilmoqda deyilyapti mana yo'q madaniyt qayerga ketgandingiz nima uchun qidiruvga berilgansiz undan xabarim yo'q edi man nima qilib turib majburiy ijro borib nima qilganda imkonim doim uyda bo'lganmisiz hech qayerga ketmaganmisiz yo ishlaganman qayerda har xil joyda ishlaganman shahardami toshkent zangiotani o'zidami siz qozog'istonga chiqib kel chetga chiqmaganmisiz chetga chiqmaganman yigirma ikkinchi may o'n to'qqizinchi yilga qadar ijro ishi qo'zg'atilgan bo'lsa bo'lishiga qaramasdan to'lamay kelingan deyilganda o'shag uchun qidiruv e'lon qilingan uyiga borgan man ijrochilar bir necha marta borgan topish olmagan uyda ota onasi bor nega ko'rsatmagan yo'q deyishganda topolmagan mana yigirmanchi yil o'n to'qqizinchi yanvargacha to'lanma kelinyaptimi o'n yettinchi yilga chiqqan qaror bo'yicha bir kun yigirmanchi yil yana o'ttizinchi yanvarda ham berilgan o'n to'qqizinchi fevral ekan bunda endi majburiy ijro zangiota tuman bo'limi yana bergan majburiy ijro yana qayta eslatmalar yuborilgan deyilyapti bularga yigirma yettinchi uh, aprelda yuborilgan yigirma ikkinchi yigir oktyabr o'n to'qqizinchi yillarda yuborilgan lekin hech amalga oshirish to'g'risida ma'lum qilamizki natijalari bo'yicha deyapti endi bugungi yuborilgan xabarnomalar okay, kel bolangga alimentini to'la deb yuborilgan haqiqatdan ham murojaat eytish bo'yicha bularga chiqilgan lekin bularni topishni ham iloji yo'q to'lashni ham iloji bo'lmagan haqiqatdan ham mas'uliyatli vazifalarni bajarish xayoliga ham kelmagan bola endi yigirma ikkinchi yil o'n to'qqizinchi mayga kelib bularga nisbatan chora ham ko'rilgan man o'zlari ham gapirib o'tdilar ma'muriy javobgarlikka mana endi hozirgi paytda ma'muriy javobgarlikka tortilganlik tortilgan bor endi yani, bu turishga yursalar to'lamay yursalar yursalaraga jinoiy javobgarlikka ham tortiladi albatta haqiqatdan ham fuqarolik ishlari bo'yicha o'zbekiston tumanlararo sudidan ikki ming o'n yettinchi yil yigirma beshinchi oktyabrdagi qaroriga asosan ijro varaqa chiqqan iqboloy foydasiga aliment undirish bilan bog'liq bizaga kelib tushgandan so'ng bu sud hujjatlari va boshqa organ hujjatlarini ijro etish to'g'risidagi qonunning yigirma uchinchi moddasiga asosan ijro ishi yuritishni qo'zg'atish to'g'risida qaror qabul qilinib taraflari ogohlantirilgan bundan tashqari bularni o'sha qozog'istonga chiqib kelishlaridan xabarligimiz borligi sababli ikki ming o'n sakkizinchi yil bularni chetga chiqish huquqlariga ham yozma ravishda ham elektron ravishda ham cheklovlar o'rnatilgan boyagi savolga keladigan bo'lsak bularni o'sha qidiruvda bo'lganliklari bir necha marta murojaat qilganlarida bularni murojaatlariga qidiruvda ekanliklarini hammasini bildirib o'tilgan tushuntirib o'tilgan haqiqatdan ham bularni uylariga davlat ijrochilari bir necha marotaba borishgan buni tasdiqlovchi hujjatlar ham bor bularni adalari yozib bergan tushuntirish xatlari ikki ming o'n to'qqizinchi yildan beri bizani xonadonda yashamayapti sobiq boshqa turmush o'rtog'i bilan Mm, bo'lak bo'lib chiqib ketgani hozirda kvartirada yashab turganliklari to'g'risida tushuntirish va u manzil berilmagan u manzil berilmagan <laughs> tushuntirish xatlarida bayon etgan va fotosuratlarga ham olingan u narsa majburiy ijro byrosini asosiy vazifalaridan biri to'g'ri aytib o'tildi boya birinchi ehtiyojdan tashqari bo'lgan mol mulklarini aniqlash va ularni xatlash va ularga band solish uh, realizatsiya qilish choralarini ko'rish davlat ijrochilari birinchi navbatda o'rganilganda bularni birinchi ehtiyojdan tashqari bo'lgan mol mulklari ham bularni nomida qimmatli yo biror bir avtomashina yoki uy qanaqadir narsa aniqlanmagan shu sababli bularni o'zlariga nisbatan chora ko'rish maqsadida bir necha marotaba qidiruv ishlari olib borilgan qidiruv bo'limi tomonidan bundan tashqari ichki ishlar bo'limiga ham majburiy keltirish to'g'risida qaror qabul qilib yuborilgan hammasiga javob xatlari olinganda o'sha anaqadaliklari qidiruvda ekanliklari aniqlangan ho'p mana bu yil adashmasam opa bu yil qamalib chiqdilar a o'n besh суткaga qaysi oyda bo'lyapti shu may may oyida may oyida bu yil qayerdan topildi bu bola qidiruvdagi bola bu yil o'sha ikki ming yigirma ikkinchi yil aprel oyida mana o'zlari ham bilsalar kerak borganman o'zim borganman nima qilganman nimaga man majburiy ijroga borganimda man borganimda ham bolamni ko'rmasa ham qo'liga pul berib kelganman boshqa qilganman ikki ming o'n to'qqizinchi yil may oyigacha ikki ming o'n sakkizinchi yil mart oyidan boshlab uydagilardan to'g'ri bo'lak bo'lib chiqqanman mana shu oilamni olib kelaman boshqa qilaman yashayman deb na bersam mayi qarang bitta savol birinchi may yigirma ikkinchi yil holatida birinchi may yigirma ikkinchi yil holatida yigirma bir million besh ming yigirma so sakkiz so'm qarzdorligingiz bor ekan may oyiga qadar shundan hozirgi kunga qadar qanchasini to'ladingiz qarzdorligi to'laganim yo'q hali bir so'mini ham uni yashirmayman uh, undan buyog'ini uh, o'n besh sutka o'tirib chiqqandan keyin har oy yo oyi boshida yo oyi oxirida har oy ikki yuz ellik ming so'mdan tashlab kelyapman qachon to'laysiz bu qarzdorligini unda yana bir marta jinoiy javobgarlik to'lagan yo'q bu qarzdorligni to'lamaymana emas to'layman opajon ish topsam xudo xohlasa ishga kirsam yo bo'lmasa chetga chiqishni ochib bersa nima qilsa man hozir sizga anaqa qilaman erkak kishiga oson emas bir million ikki yuzga oila boqolmaysiz hozir kamida to'rt million bo'lmasa oila boqish qiyin hozir endi qayega borsin o'qishga borsinmi yoki bu ishlasinmi yo oila boqsinmi nima qilish kerak qarang opa hozir bizada qurilishlar ko'p ketyapti hozir rivojlanib ketdi qurilishga borib ham birortasiga shogirdlikka tushib ishlasangiz ham sizdan katta usta chiqishi mumkin uni erkak kishiga qirq hunar ozu hamma narsa har tarafdan siz o'ylang qayerdan keladi qayerdan kelmaydi har tomonlama ikkta bolam bor shuni boqishim kerak ular ham birovdan kam bo'lmasin maktabi bor o'qishi bor kiyinishi bor yeb bichishi bor shuni o'ylaysiz siz shuni uchun siz o'zingizni zimmangizga olib boring to'rt tarafga boring qayerga boring kim shogirdlikka otdi yo boshqa ish bordir balkim hammasiga boring hozir man sizga aytdim mono markazga borsangiz hozir kranshiklarni o'qityapti bilasizmi to'xtab turing ha qaa hal ilyapi singlim har qalay halol ishlayapti halol ishlasa bu yerga kelmaydiku puli boshqa iltimos erkak kishi yerga urib bo'lmaydi erkak kishi borku topgan barakasi bo'ladi misol uchun mayli topar ham boshqa qilar ham mana mana shu olib chiqish kerakmidi sizlarga shu narsa kerakmi yo'q erkak kishini harakati bo'lmaganligi uchun chiqqan <coughs> albatta harakat javobalata erkak kishini uh, urishib bo'lmaydi xor qilib bo'lmaydi hech kim buni xor qilayotgani yo'q erkak kishi agar mas'uliyatini his qilganda edi mana shu holatga tushmagan bo'lardi yana hozir ikkinchi oilasi ham kelgan shu yerga ayollari bikta farzandingiz bor bahromdan to'g'rimi birinchisi birinchi oilamdan uh -huh. adasidan ikkita qizcham bor ikkita qizchangiz bor demak birinchi oilangizdagi ha, farzandingizni ham bular boqadilar to'g'rimi birga yashaysizlar to'g'rimi hmm. aha ho'p hoir shini qarmog'ida birinchi farzandim ham boqadilar turmush uh -huh. o'rtog'ingizni topish tutishi qanday bo'ladi topganda yaxshi topadi topmaganda topolmaydi mahalla yordam berib turadi mana bo'ston mahallamiz yordam berib turadi oziq ovqatga mahallamiz yordam berib o'zingiz <mahe> <de. Ozeniz mahe> ishlamaysiz o'zim ishlamayman bola tarbiyasidaman uh, birinchi oilasidan xabaringiz bor bitta <mahe> farzandi bor aliment to'lamas ekan to'g'rimi <mahe> gaplashib turaman opajon bilan gaplashib xushnozaxonni ham so'rab turaman gaplashib turaman key o'rtada bir ikki oyma gaplashmadik shunaqa ikki oymi gaplashmadik hushnozaxon bilan ham gaplashib turaman avvalambor erkak kishi ajrashaman deb uylanmaydi hozir shunaqalar ko'paydiki astag'firilloh bir emas uh, to'rtta qizni otasiman qiz o'stiryapman tovba deyman hozir sal arzimagan narsaga ham ajrim bo'lib ketyapti nima uchun aliment oladi boshqa qiladi odamzod uh, ajrashish uchun uylanmaydi ajrashish uchun turmushga chiqmaydiy mana uh, xudoga shukur hozir turmush o'rtog'imni oilada kamchilik bo'lganda urush janjal bo'lmaydi mas bo'ladi shunaqa ota onalar ko'paysa yaxshi bo'lardi uyga borsa ham boshqa qilsa ham uch kundan keyin bor ket deydi deylik mana ishim yo'q hech qayerda ishlamayman faqat kunlik topaman deyaptilar nima chora ko'rishimiz mumkin nima qilishimiz kerak demak ishi yo'q bo'lsa pul topmasa demak to'lamaslikka haqqi bormi avvalambor o'sha ishsizlik masalasi bo'yicha bitta narsani eslatib o'taman bizada majburiy ijro byurosi organlari tomonidan hududiy bo'limlar tomonidan bandlikka ko'maklashish markazi bilan hamkorlikda mehnat yarmarkalari tashkil etganmiz yoz oylarida bundan oldingi anaqalarda mana shu ikki ming yigirma bir ikki ming yigirma ikkinchi yillar davomida mehnat yarmarkalari tashkil etganmiz mehnat yarmarkalarida o'sha qarzdor fuqarolarni chaqirtirib ish bilan ta'minlash masalasini ko'rib chiqqanmiz avvalambor inson o'zida bo'lishi kerakda ikki ming yigirma ikkinchi yil yigirma to'qqizinchi aprel kuni o'zbekiston respublikasi ma'muriy javobgarlik kodeksini qirq yettinchi moddasi birinchi qismi bilan javobgarlik masalasi ko'rib chiqilgan o'n besh sutga bo'lingan o'n besh sutka ma'muriy qamoq bular aytgandek hech qanaqa chora ko'rilmagan emas ko'rilgan hamma majburiy ijro choralarini qo'llaganmiz oxirgi hozirgi qo'llanishi mumkin bo'lgan majburiy ijro choralarimizdan biri o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining bir yuz yigirma ikkinchi moddasi bilan jinoyiy ish masalasi ko'rib chiqishli mumkin mumkina emas aniq уje davom etib etib boraversa shu narsa yana qamalishlari mumkin yana qamalish qaijinoiy javobgarlikto jinoiy javobgarlik уже bu qamoq jazosi bu уже o'n besh sutka yoki uch sutka o'n sutka emas qanchaligini ayting bu уже bir yilgacha qamoq e, jazosi yoki axloq tuzatishlari yoki shunga o'xshagan masalalar ko'rilishi mumkin uni endi e, sudni o'zi ko'rib chiqadi biza o'sha hujjatlarni taqdim etishi aytamiz boshqa ayolga uylanyapsizda kimnidir farzandini qaramog'ingizga olib ta'minoti uchun har kuni uydan chiqib ketib ishlayapsiz bu qanaqangi holat btta nima deb javob berasiz birovni bolasi emas u ham o'zimni bolam bu bu kimni bolasi bu ham o'zimni bolam to'lamayman to'layman nimaga yetti yillar davomida bir kun bola ovqati ikki ming o'n yettinchi yildan beri deysiz opa ikki ming asli bu bilan yashamayotganimga ikki ming o'n sakkizda borib qo'qonda ham yashaganman boshqa qilganman uzr so'zingizni bo'ldim mayli biz yomon ayolingizga achchiq qilmas achchiq emas farzandga achchiq qilish mumkin emas opa bo'pi bo'pti o'sha mahal ishlab yurganimda, qo'qondagi yangi hayotda o'n ming dollarga onasini ota onasini ikkinchi uyini sotib olganman. u meni nomimda emasdi uni nomida Pulni berganman b'gap pulni berganmanpl o'sha uyni o'n besh ming dollarga sotib olganman keyin qozog'istondan kelib nima qilib оформлять qilamiz deb nima qilganimda mana shu <machii> yigitni o'ziz yoqtirib o'ziz rozi bo'lib erga teyaekansiz to'g'rimi shu yigitdan bitta farzand ko'rdiniz nima uchun uydan chiqib ketdiz siz bo'yninizga olib chiqib ketdizmi shu farzandimni boqa olaman o'zimni boqa olaman hamma narsamni topa olaman deb chiqib ketgansiz to'g'rimi chiqib ketganman chiqib ketganoldin yetti oy davomida ko'rsatishmagan qaynonam uyimga hay nimani ko'rsatmagan ko'chaga mavzudan chetga chiqib ketmai o yetti oygacha ko'rsatmagan yo' to'xtang mavzudan chekkaga chiqqanimiz yo'q shu qiz bo'yniga olib chiqib ketganmi chiqibdi turmushga chiqib <more> mayli bo'yniga olib emas mayli majbur bo'ldiku chiqib ketishga qamab ke ke qo'ygandan keyin olib ketihdi bbir ahvolda yeah, yotganimdan keyin ho'p chiqib ketibdi mayli bo'yniga oldi chiqib ketdi endi har doim bu yerda bir tomon aybdor yigit aybdor emasu to'g'rimi chiqib ketgan ekan alimentga beribdi alimentni to'laydi qonuniy to'laydi lekin bundan buyog'iga opajon bu bolasi bor bu yana shu mavzuga qaytyapmiz opajon yana shu mavzuga qaytyapmiz siz hozir buni boru ichidagi nimasini kovlab tashayapsiz o'zi shundoq ham ko'rinib turibdi ahvoli qanaqaligini kerak emas l bayi erak mas aliment haqida gap ketyapti bu yerda hech qanaqa mol aliment emas yetti oy davomida opa ko'rsatmagan onam kelgan hozir mana yarasini kerak emas alimentni aliment nima keragi bor bu narsani gapirib bahrom yana bir narsani aytaman hozirgi turmush o'rtog'ingiz juda ham yaxshi ayol ekan o'zingizdan bilsangiz kerak a yaqinda o'n besh sutkaga anaqa qildi jigarlarim mani kunimga yaratdi to'g'risida o'n besh sutkada mani jigarlarim boqdi keyin qamalib chiqdilarda man aytdim aka dedim shu man gaplashiny dedim opajon de aytdim gaplashing yo'lini ochib bersin oldilariga chaqiringlar dedim ishlasinda qutulsin yigirma bir millionni akalarim yordamida mayli o'zi ishlaydi harakat qiladi yigirma bir milliondi hech bo'lmaganda nima dedi sakkiz oyda nima dedi nima aytdigizmi o'ziga akalaringiz aytganman opajon nima dedi opa yo'lini ochaylik chetga chiqib ishlasin dedim qanday javob bo'ldi keyin yo'q dedi birinchi to'lasin chiqib ketaversinlar dedi nima deysiz yana bir karra mana shu sizga savol berilyapti man man o'men o'zim o'sha pulni jo'nataman deyaptilar to'g'rimi o'sha <us> jo'nataman degani bilan sizchi ko'proq yerda gapiga ishonavermang n yuzni gapidan gapiga bilan to'g'ri gag buni erini tinch qo'ying bo'ldi endi nimaga siz o'zingiz eringiz bor mayli mayli. ma hamma narsasini bilib bo'lgan to'g'ri siz yashagansiz bilgansiz Lekin men mana shu erimni achchig'iga ham chuchigiga ham men ham hayotda manham shu yana bitta xatoni yana takrorlashni xohlasa e baloti otasi katta qilish xohlamaymani mana shu yil tug'ilgan kunida ishonasizmi dadasi yig'lab o'tirdi bugun qizimni tug'ilgan kuni man chunki qaynonamni uyidan narsalarimizni dokumentlar anaqaga olgani borganimizda rasmini topib oldim oyijonim bilan tushgan rasmi bor ekan shushnozaxonni ko'tarib tushgani shundoq anaa telefonga tushirib olib keldim qaynonamdan yashirib ko'rsatdim mana qizingiz ishonasizmi yig'layapti ishonasizmi yig'layapti iqbol endi majburman urishishga sizni sizga mol mulk kerakmi aliment kerakmi farzandingiz kerakmi nima kerak sizga nimaga odamni asabiga teyapsiz bu yerda o'tirganlar o'ynagani kelgani yo'qku bahromjonga to mana end chet elga chiqib ishlayman deyaptilar yaxshi niyat qilyaptilar rossiyaga borib ishlayman degan gapni aytyaptilar unga qadar bahromjonni ish bilan ta'minlash mumkinmi agar haqiqatdan ham borsalar o'sha bo'limga borib uchrashsalar biza bandlikka ko'maklashish markazi bilan gaplashamiz elan qilib suhbatlashib bir ish vakansiya ish joyi bo'lsa ishga joylashtiramiz chunki bu narsani biza amalda ham qilib ko'rganmiz mehnat birjasi bilan o'sha mehnat yarmarkalarini tashkil qilib yo'q mayli qaranglar yigirma bir millionna chetga chiqmayman shu o'zbekistonda to'layman sabr qilib uch yil kutoladimi uch yil to'rt yil kuta oladimi man uch yil to'rt yildan buyog'iga va'da berolmayman nari borsa to'rt yilda qarzni yopaman ham alimentni quyib yuboraveraman ishonmadim buni gapiga fariz kim ming o'n yettinchi yildan beri aldab kelyaptimi demak azizlar bugungi ko'rsatuvimizdan bir narsani anglab yetdikki nima bo'lgan taqdirda ham ota ona farzandni kamolga yetkazishga ularni voyaga yetkazgunga qadar ularni ta'minlashga majbur nima bo'lishidan qat'iy nazar va yana bir narsani unutmaylik ota onani o'zaro orasidagi kelishmovchiligi tufayli farzandlar zarar ko'rish kerak emas mas'uliyatni ota ham ona ham o'z bo'yniga olishi kerak va bugungi ko'rsatuvimizdan shuni anglab turibmizki nima bo'lishidan qat'iy nazar ota ya'ni bahrom qahramonimiz albatta farzandlariga o'z vaqtida alimentni bermaganliklari uchun mana shu kuyga tushib turibdilar va qonun oldida albatta javob beradilar agar bahrom tushundingiza agar vaqtida yana harakatingizni qilmasangiz bugungi ishni ertaga qo'yma degan naql bor albatta xalqimizda shunday ekan bu naql maqollar bekor chiqmagan azizlar bugungi ishni ertaga qo'ymang yana uchrashamiz salomat bo'ling